seni yürüyüş turuşunu tüzeltemiz. Menga qara. Mana bu ikkala tizzangni bir-biriga tekkizchi. Hozirgi ichkariga kirgiz. Nima qala? Usmonni ham chinam ham qo'yibsiz, kelin poshsha tish cho'tkada qo'ygansiz. Nima balo? Voy, oyjon, nodimang, oyjon. Keyasi birinchi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mana bu og'zini yopib, tur poshsha kirib ketadi. Hazır bana şu doğru çizik boylar, yelkelerimizi tutup vaz gerilip yürüyelim. Buldu mu kızım? Hani senin bu takılçı? Endi qizim harakat qilasan da ko'proq mashq qilasan. Endi faras ko'ginki baxtiyor ekan kelyapti. Sen uni qanday kutib olasan qizim? Voy baxtiyor aka, assalomu alaykum, kelyapsizmi? Voy, sog'intirdingiz, Baxtiyor aka. Naqa demagin, sekin, ibo bilan. Baxtiyor aka, degin. Oyjon, qisib chiqar shartnikini. Shart, shart, shu uyda yashayman desang, qisib chiqarasan. Sal o'xshadi. Buni ham mashq qilasan. Endi muomila gapirish madaniyatini o'rganing. Buning uchun bitta qadal keltiramiz. Qani hozir mashq qilasan. Taras qilyapsan, baxtiyor ekan kelyapti-da. Ustozlar tomonga qara. Sayohatchi mehmonlar tomonga qarada. Kecha kelgum dedi devon. Sariga kelaro kelmadi. Ko'zlaringga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Qani seni nima aytdim? Kecha kelgundir devon. Shu xabar qo'yilmadi. Oyjon, shartnikin shu?